Oldingi dasturlarimizda Ostona shahrida start olgan zakovat bo'yicha Qozog'iston va O'zbekiston bahsi haqida xabar bergan edik. Katta tantana bilan qarshi olingan intellektual o'yin qardosh xalq vakillarini bir joyga jamladim. Ostonada ilk bor o'tkazilgan o'yinning final bosqichi 5-avgust kuni bo'lib o'tdi. E'tiborlisi ushbu o'yin Prezident madaniyat markazida tashkil etilib, uni tomosha qilish uchun 500 dan ortiq odam tashrif buyurdi. Shu jumladan ikki davlatning yuqori martabali vakillari ham jarayonni kuzatib bordilar. Zakovat xorijiy davlatlar orasida Qozog'iston tomonidan iliq kutib olindi. Uni oddiy aholidan tortib, davlat boshlig'igacha qo'llab-quvvatlandi. Shuningdek, Qosim Jomart Toqayev bu kabi tadbirlarni madaniy aloqalarning yaqinlashuvida muhim omil ekanligini ta'kidlagan. Shu sababli ayni paytda Qozog'iston 2024-yilgi Osiyo Kubogiga mezbonlik qildi va kutilgandek jarayonlar juda qizg'in boshlandi. Musobaqa avvalida O'zbekiston prezidenti yordamchisi Saida Mirziyoyeva nutq so'zladi. Biz bu yerga do'stlik bayramini uyushtirish, tajriba almashish, bilimlar musobaqasini o'tkazish uchun yig'ildik. Bir so'z bilan aytganda, bellashuvga keldik. Bugungi o'yin natijasidan qat'iy nazar, do'stligimiz zakovat bo'yicha Osiyo Kubogining bosh sovrini bo'lib qolishini istar edim. Qadrli qozog'istonlik do'stlarim, bizga ko'rsatilgan mehmon do'stlik uchun katta rahmat. Shuningdek, bellashuv davomida qozog'istonlik rasmiylar ham chiqish qilib, ikki mamlakat munosabatlari ijobiy tus olayotganini qayd etdilar. Shundan so'ng Zakovat Osiyo Kubogi uchun kurash boshlandi. Har ikki tomondan 6 nafardan ishtirokchi qatnashdi. Dastlabki savolga O'zbekiston terma jamoasi tezkorlik bilan javob topib, hisobni ochdi. Keyingi savollarga javob topishda Qozog'iston vakillari faollik ko'rsatdi. Har ikki raundda 9 tadan savol berilgan bo'lsa, ular 5-2 va 4-2 hisobida o'zbekistonliklar g'alabasi bilan yakunlandi. Umumiy 2-0 hisob bilan O'zbekiston g'oliblikni qo'lga kiritdi. Eslatib o'tamiz, bungacha 2 musobaqada Qozog'iston jamoasi o'zbekistonliklardan ustun kelgan edi. O'yin so'ngida g'oliblar o'z taassurotlari bilan o'rtoqlashdi. Taassurotlar ajoyib, savollarni o'zingizlar ham eshitdingizlar. Savollar darajasi o'rtacha va o'rtachadan yuqori bo'ldi. Qiyin savollarni ko'rdinglar, ikkita jamoalar ham topishni eplamadi, lekin ajoyib savollar bo'ldi. O'zbekiston, Qozog'iston xalqiga, mamlakatdagi yangiliklarga, shaxslarga oid savollar ham bo'ldi, ko'rdinglar. Ajoyib savol bo'ldi, biz juda ham xursandmiz bu g'alabadan. Aynan qanaqa mavzudagi savollar ko'proq o'ylantirdi va qiynadi? Qaysi mavzudagi? O'zi ko'pincha abstrakt mavzudagi savollar o'ylantiradi. Ya'ni nimadirga o'xshatish bilan bog'liq. Oxirida ko'rdinglar, aslida Baytarekka qiyoslash bilan bog'liq savol, ikkala jamoa ham bu javob bera olmadi. Shu asosda qiyoslash bilan bog'liq savollar qiyinchilik tug'diradi, chunki tasavvurni 100% darajada ishlatish kerak. Taassurotlar ajoyib, g'alaba har doim ajoyib taassurot qoldiradi. Bu g'alabani biz juda ham o'tgan yili xohlagandek, Qozog'iston vakillari O'zbekistonga kelganda ozgina omad yetishmadi, ozgina mehmon do'stligimiz bosib qoldi. Bu safar biz juda ham xursandmiz, 1-1 bo'ldi. Endi bu bog'iga Gamburgski shot deganda eng kuchli g'alaba qilsin. Tuzilgan savollar bizlar uchun ozgina yengillik qilganday bo'ldi. Ko'p savolga asosiy qismiga javobni juda ham tez topoldik va Qozog'iston jamoasi ham tez topoldi javoblarni. Bizda yosh Artem Semyonov knopkada juda ham tez bosdi. Ma'lum bo'lishicha zakovat o'yini boshqa turkiy davlatlarda ham tashkil etilib, uning doirasi yanada kengaytiriladi. Ma'lumot uchun 2023-yilning o'zida zakovat harakatining doimiy a'zolari soni 500 ming nafardan oshgan hamda 1 million 150 mingga yaqin bilimdonlar zakovat o'yinlarida ishtirok etgan.